Data o'quv markazida ofis dasturlarida ishlash kursi bo'yicha tahsil olaman. Asosan bu soha bo'yicha oldin qiziqish bo'lmagan. Lekin opam tufayli ular shu nima bo'yicha ishlaydilar. Shunga ulardan o'rganib qiziqqanman. Bundan asosiy maqsadim kelajakda yaxshi kadr bo'lib ishlash. Dars jarayonida hozirgi kunda Excel dasturi qiyinchilik tug'diradi. Chunki oldin kompyuterda o'rganmaganman. Motivatsiya beradigan inson ofis dasturlarida ishlash bo'yicha dars beradigan o'qituvchim Jamshid aka. Asosan motivatsiya beradilar.